Şu Danlıq Şinjan'da bir desek bulduğun bizdeki şu komediya artistiga o'xshashadigan bizning bir yaxshi bir og'inimiz bor. Bizning ustoz hesabdan şu Eda xodim biz nurg'un o'rnaklarni ep bugun sizlarni kuldiryapmiz. Ana shu adam bir ikki kez gapib bersin, men hesabdan keyin qoldik bu yerga. altın kesib o'tmaydigansiz. Yaxshi do'stlar, biz hozir Xotanning Nimbaza, Yudo bozordagi Abduxabar og'inimizning pifa do'konida. Bu yerga nima ish keldik deganda bizning Sajid og'inimiz shu zo'pin ishlab pul topgan yetmaganda endi ichimlik ishlab Yino degan sen. Yino chiqaqa. Dahshat markasidagi shu do'g'ab shunaqmi? Necha kun bo'ldi ishimsang zo'laydi, yatoqlarim akirib qo'ydi, ichib ko'rtimiz. Asosda ta'min kunib qoldi. Hambak payziga uch gapni dana. Mush og'inimiz bir ichiblar bo'ldi, men Xotan vakolat bulay dedi, shunami? Shunda ta'minbek bilan ekanlikin, chaqchaqni qildi. Allah, yurakli og'inimizga. Lekin Sen boqash bilan turibdingmi? ishlarimiz yaxshi bo'lsin, adash. Mush ichimlikni u yerga oshxonaga akirib, tamoq yeyish ish to'q qanqaligim bari titida. Menimcha Xotan xalqiga yaraydi. Mush Sajid og'inimizni qo'llab mush ichimlikni bir tetib chiqishinglarni umid qilaman. Boshqa do'konlarmi shu do'konimiz sog' bo'ldi deganlar, pifach og'inimiz mana xabar aloqalashsanglar bo'ladi. Ishga olg'ish yetkazib beralamizlar. Mana joyda Xotanda Qarqash, Lop, Keriya, Xotan shahri uchun 3 oyning vakolatchidan bir lang bergan bo'ldi. Shu rayondagi har qanday do'stimiz bevosita aloqalashsanglar bo'ldi. Abduxilal har qanday bevosita yetkazib beradi. Andan boshqa buniki mana shu oftobda man içi basak belki ısık etmeydiğin bir hem de süt kıtkınlarımız kişilerimizden çoğunluğu hem yaktır içimiz asas terbiyeli süt kalan yaptığını biz demeyimiz şu an ihtiyaç var dükkan salsan buldu tutapsan buldu aydığı kalsana bana dehşet doğaplarımız sen dükkanı alıp gitsin anlatılmış Abdülhamid Efendi'nin bir yüzünüzün alakasını bir deprem tapamay kalmışsın. Oldu. 199 90 32 49 99. joyda Ayrım kanda koşuyla başkalarına bir şey adam gelip zakas versen buldu. Bizim oturuşumuz Xotan.